Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Yangi videomizga xush kelibsizlar. Videomizga like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qanaqa biznes qilsam ekan deb o'ylab yurganlarga ajoyib biznes g'oya desak ham bo'ladi buni. Ko'rib turganlaring qurt apparat hisoblanadi. Hozir men sizlarga bu apparatimiz haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qilaman va narxlarni ham tanishtiraman. Bu apparat yordamida soatiga 40 kg dan 80 kg gacha qurt chiqarsalar bo'ladi bemalol. Apparatimizga 6 oy garantiya beramiz. Narxiga keladigan bo'lsak, bitta apparatimiz narxi 2000 dollarga tayyor bo'ladi. Bizda bonuslari ham bor. Bu narxni ichida retseptni ham o'rgatib beramiz. Ya'ni 4-5 xil qurt tayyorlashni retseptini bepulga shu narxni ichida o'rgatib beramiz va vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bepul bo'ladi. Va 12 viloyatga ham dastavkalarimiz mavjud. Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, SNG davlatlariga ham kargo xizmati bo'yicha dastavka qilib berishni iloji bor. Xullas, hamma tomonlama yordam beramiz. Suzmalarni kerak bo'lsa gaplashib, uylaringgacha arzon narxda berib ketadigan qilib suzmalargacha gaplashib beramiz. Pastdagi qoldirilgan nomerlarga aloqaga chiqib, yana ham batafsil ma'lumotlar olib olishingiz mumkin.